İqra bismi rabbikellezî Ahzab suresinin 41. ayetinde Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukraten ve asile. Ey iman keltirganlar, Allah'ını ko'p zikr qilingiz ve ertayu kech unga tasbih aytingiz dedi. Mana aytdik. Ya eyyühellezine amenu degan oyat kelganda siz bilan bizga ikkita manfaat bor ekan. Alloh taolo nimanidir ogohlantiradi. Ya nimanidir mu'min musulmonlarga qalbida iymoni bor odamga nima deydi mukofot tarzida nimanidir va'da qiladi. Ya ogohlantirlar ekanmiz, ya savobga ega bo'lar ekanmiz. Demak bu oyatda aytayaptiki, ey iymon keltirganlar Alloh taoloni ko'p zikr qilinglar, ertayu kech Alloh taologa tasbih aytib uni ulug'langlar deyapti Alloh taolo. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu bu oyat haqida shunday degan ekanlarki, Alloh taolo nimani farz qilgan bo'lsa, unga chegarani ham qo'yib qo'ydi. Nimani farz qilgan bo'lsa, namozni olaylik, ro'zani olaylik, chegarasi bor. Juma namozi mana 2 rakat farz. Ramazon ro'zasi bo'lsa, ertalabdan to kechgacha taom yemoqlik, suv ichmoqlik, mana shulardan saqlanmoqlik farz, ya'ni chegarasi bor. Alloh nimani farz qilgan bo'lsa, mu'min musulmonlar siz bilan biz ustimizga. Demak, uni ustidan chegarani qo'yib qo'ydi. Keyin unga hattoki bajaradiganlarga bir uzrli holatini ham berdi. Berdi uzrli holatini ham, ammo Alloh taoloni eslab yod qiladigan bo'lsa, zikrda turadigan bo'lsa, bunga endi Alloh taolo chegara qo'ymadi. Chegara qo'ymadi. Nisa surasini mana 103. oyatida namozni ado etib bo'lgandan so'ng turgan, o'tirgan, yon boshlagan hollaringda ham doimo Alloh taoloni yod etingiz degan Alloh taolo oyat mana dalil. Mana namozni tugatdik. Ana endi xohlasa yotib olamizmi? Namozdan keyin xohlasa uyda yon boshlab, ko'k choyda ichib, mazza qilib Alloh taologa tasbihni ushlab olib, zikr qilamizmi? Yon boshlab olamizmi, yotib olamizmi, buni endi chegarasi yo'q ekan. Qanday bo'lsa Alloh taoloni zikr qilavering deyapti. Erta bo'lsin, kech bo'lsin, bunga chegara yo'qdi. Namozni yotib o'qing desak bo'lmaydi, chegarasi bor, sharti bor. Majburmiz bo'ysunishlikka. Endi bu zikrlarni siz bilan bizga savob olishligimiz uchun mutlaqo chegara yo'q ekan.